10 million beraman, bo'ldi, solib ber endi, gapni ko'paytirmay. Aka, sizdan 350 ming so'm bo'ldi. Vau, noyoq kiyimdi. Chiroyli ekan. Aka, buni ham ko'rsam bo'ladimi? Ha, bemalol. Voy, ichlari мех lik, usti кожаный ekan. Ranglari nechi buni? Aka, mana shuni ham menga упаковка qilib bering, aka. Yo'q, aka, uni o'rab berolmayman, aka. Nega o'rab bera olmaysiz, aka? Yoqdi-da, shuni ham sotib olgim kelyapti, aka. Yo'q, aka, o'rab bera olmayman, aka. Narxi qancha, aka, buni? Aka, bu sotilmaydi. Nega sotilmaydi, aka? Aytgan pulingizga olaman. Narxini ayting, aka, bo'ldi. Aka, bu sotilmaydi. Oxirgi modeldagi narsa. Aka, 2 million beraman, aka, 2 million bering, aka. Yo'q, aka, sotilmaydi. A, bo'pti, mayli, aka, 4 million beraman, aka, 4 million. Aka, bu oxirgi modeldagi narsa. Xo'p, Bu sotilmaydi. Bir dona qolgan xolos, aka. 10 million beraman, bo'ldi, solib ber endi, gapni ko'paytirmay. Xo'p, aka, qo'ymadingiz, qo'ymadingiz.